Assalamu alaikum az dostlar, kanalımızga hoş gelibsiz. Siz nima gap degan kanaldasiz va sizlar bilan men Muhammad Ali. Az dostlar, hozirgi dasturimizda Toshkentda sodir bo'lgan dahshatli avariya va prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning yangi qarorlarini bilib olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va mana shu videoga like bosib, kommentariyada bir nimalarni yozib qoldirishingizni so'rayman. Qani unda boshladik. Barchaga assalomu alaykum azizlar. Yurtimizda va xorijda ro'y berayotgan eng muhim yangiliklar va qiziqarli ma'lumotlar bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Studiya mikrofonlar qarshisida sizlar bilan Shirin Zabonim. Demak, bugun dasturimizda Yunusobodda svetoforning qizil chirog'iga to'xtamagan Hyundai yo'l transport harakatiga uchradi. Almazbek Atambayev hibsga olindi. O'zbekistondagi qator banklar dollarni 8900 so'mdan sotmoqda. Inson o'z baxti uchun masofadan qo'rqmasligi lozim. Xitoylik qiz Sirdaryoga kelin bo'ldi. Atambayevga korrupsiya bo'yicha ayblov e'lon qilindi. Yunusobodda svetoforning qizil chirog'iga to'xtamagan Hyundai yo'l transport harakatiga uchradi. Shu mashinada ketayotgan 10 yoshli bola esa halok bo'ldi. 8 avgust kuni Bog'shamol va Yangi shahar ko'chalari chorrahasida 3 avtomobil ishtirokida yo'l transport harakati yuz bergan. Hyundai haydovchisi 34 yoshli Shohruxda svetoforning qizil chirog'iga o'tib ketib, 29 yoshli Botir S boshqargan Cobalt va 24 yoshli Murodjon S boshqarib borgan Spark bilan to'qnashgan. Yo'l transport harakati natijasida Cobalt'ning yo'lovchilari 40 yoshli Shukurlo A va 32 yoshli Mahliyo K, shuningdek Hyundai'da bo'lgan 10 yoshli IS tan jarohati bilan kasalxonaga yotqizilgan. Ammo shifokorlarning sa'y-harakatlariga qaramasdan IS hayotdan ko'z yumdi, deyiladi Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i axborotida. Ma'lumot uchun 2018 yilda O'zbekiston yo'llarida yuz bergan yo'l transport harakatlari oqibatida 2262 kishi halok bo'lgan. Bu har kuni kamida 6 kishi yo'l transport harakati oqibatida vafot etgan degani. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketuvdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz borsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketilgan aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonada bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Moshvora baroy minoksidil magamina semofej baroy rishan doru giribsa budan. Va shuma metonen omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru. Almazbek Atambayev hibsga olindi. Qirg'iziston sobiq prezidenti Almazbek Atambayev Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi tergov hibsxonasida saqlanadi. Bu haqda 24 KGga uning advokati Sergey Selisarev xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, Bishkekning Pervomayskiy tumani sudyasi Adilbek Subankulov Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasiga chaqirilib, u yerda zudlik bilan sud majlisi o'tkazgan. Sud Atambayevni hibsga olish haqida qaror chiqardi. Tergov tadbirlari o'tkaziladigan vaqt davomida hech kim qo'lga olish, shu jumladan majburiy ravishda keltirish to'g'risidagi hujjatlarni taqdim etmadi. Ular bugun taqdim etilishini va'da qilishdi. Hujjatlar Aziz Butakayev ishi bo'yicha gumon qilinganlik haqidagi bildirish nomi topshirilishidan oldin tayyorlanganiga hech kim munosabat bildirmadi. Mening mijozimga ushbu bildirishnoma berildi va darhol ehtiyot chorasi qo'llanildi, dedi Sergey Selisarev. Bundan oldin Atambayev huquq targ'ibot organlariga taslim bo'lgani xabar qilingandi. O'zbekistondagi qator banklar dollarni 8900 so'mdan sotmoqda. Joriy yil 9 avgustdan boshlab O'zbekistondagi qator banklar dollarni 8840 so'mdan sotib olib, 8900 so'mdan sotmoqda. Quyida yangi kurslar belgilangan banklar ro'yxati bilan tanishish mumkin. Ipoteka bank sotib olish 8840 so'm, sotish 8900 so'm. Kapital bank sotib olish 8840, sotish 8900. Hamkor bank sotib olish 8840, sotish 8900.
Davr Bank. Sotib olish 8840, sotish 8900. Asia LMK Bank. Sotib olish 8840, sotish 8890. Universal Bank. Sotib olish 8840, sotish 8890. Asaka Bank. Sotib olish 8840, sotish 8900. Aloqa Bank. Sotib olish 8840, sotish 8880. Eslatib o'tamiz, Markaziy bank tomonidan 6-avgustdan boshlab belgilangan rasmiy kurs 8704.87 so'm tashkil qiladi. Inson o'z baxti uchun masofadan qo'rqmasligi lozim. Kuni kecha xitoylik qiz Sirdaryoga kelin bo'ldi. Xitoylik qiz nafaqat o'zbek xonadoniga kelin bo'ldi, balki u islom dinini ham qabul qildi. Baxtli bo'lishdan aslo cho'chimang. O'rtangizdagi masofa muhim emas. Eng asosiysi qalblarning yaqinligi. Shunday ekan, bu 2 yoshga baxt tilab qolamiz. Atambayevga korrupsiya bo'yicha ayblov e'lon qilindi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev korrupsiyada ayblanmoqda. Bu haqda uning advokati Sergey Selisarov ma'lum qildi. Atambayevga korrupsiya bo'yicha ayblov e'lon qilindi. Hozircha boshqa ma'lumot yo'q, dedi u. Selisarovning so'zlariga ko'ra, Atambayev 26 avgustgacha Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi tergov hibsxonasida saqlanadi. Advokatning aytishicha, Atambayevni qo'lga olishda qator protsessual normalar buzilgan. Xususan, uni qo'lga olish to'g'risidagi hech qanday hujjat ko'rsatilmagan. Almazbek Atambayev 8 avgust kuni o'zining Qo'ytosh qishlog'idagi uyida qariyb 1 sutka davom etgan maxsus operatsiyadan so'ng hibsga olindi. Operatsiya chog'ida 1 nafar maxsus kuchlar xodimi halok bo'ldi. 98 kishi jarohatlandi. Qirg'iziston prezidenti Soranbay Jeenbekov Atambayev qurolli qarshilik ko'rsatib, konstitutsiyani buzganini aytdi. Shavkat Mirziyoyev Qirg'iziston prezidenti Soranbayev Jeenbekov bilan telefon orqali muloqot qildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 8 avgust kunining oxirida Qirg'iziston prezidenti Soranbay Jeenbekov bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Davlat rahbarlari siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalardagi ikki tomonlama hamkorlikning dolzabr masalalarini muhokama qildi. Muloqotda Qirg'izistonda tinchlik va barqarorlikni saqlash muhim ekani alohida qayd etildi. Qo'shni mamlakatdagi vaziyat amaldagi qonunchilik doirasida tez orada barqarorlashishiga umid bildirdi. O'zbekiston Qirg'iziston davlat chegarasini huquqiy jihatdan rasmiylashtirish masalalari bo'yicha yaqindan hamkorlik qilish hamda chegarada ishonch choralari to'g'risidagi shartnoma muvofiq uning xavfsizligini mustahkamlash zarurligi ta'kidlandi. Suhbat yakunida davlat rahbarlari keng ko'lamli hamkorlikni yanada faol rivojlantirish, do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklikka asoslangan ikki tomonlama munosabatlarni mustahkamlash borasidagi intilishi qat'iy ekanini tasdiqladi.